elektrolitik dissutsiyalanish oltinchi test konsentratsiyasi 0,5 mol taqsim litr bo'lgan metil amin yeritmasining dissutsiyalanish darajasi 0,2 ikki foiz dissussh konstantasini hisoblang metil amin demak ssh uch nash ikki demak buni ham xuddi ammiakka o'xshab asoslilik xossasi bor ya'ni suvli yeritmada suvli yeritmada mana bu yerda n ash uch osh ko'rinishidagi moddani hosil qiladi va bu dissotsiyalansa ssh uch n ash uch plyus osh minus ko'rinishdagi dissotsiyalanadi bir moldan demak bir mol kation va bir mol anion chiqadi x mol dissotsialansa agar x mol kation va x mol anion chiqadi dissotsialanish konstantasi kd teng demek x kvadrat bo'lingan nol besh minus ixga hozir bu yerda endi k deb yozib o'tirish shart emas chunki bizga berilganku uh, disots darajasi nol butun beshni yuz foiz deyishimiz kerak 100 foiz deyishimiz kerak 0,2 ikki foizini qancha deyishimiz kerak bunda chiqadi demak nol butun nol nol bir nol butun nol nol bir chiqadi ya'ni uni usti minus uch degani demak x agar nol butun nol nol birga teng bo'lsa bu yerdagi iklarni joyiga uni ustiga minus uch qo'yib chiqamiz

0.5 ga beshga bo'ldim nima 0.499 ga bo'ldim nima deyarli katta o'zgarish bo'lmaydi o'shai uchun buni ayirmasak ham bo'ladi ya'ni kam disotsiyalanadigan moddalar uchun dissotsiyalanish darajasi 1% dan yoki 1% dan 2% dan kichkina bo'lgan moddalar uchun demak dissotsiyalangan miqdorini makhrajdan ayirmasak ham bo'ladi endi bu teng bo'ladi 10^-6 minus olti bo'lingan nol besh ko'paytirilgan 10^-6 ga. C variant